Mana bunday obod yurtda, jannatmakon vatanda tong ottirish barchamiz uchun shukronalik tuyg'usida yashashimizni taqozo qiladi. Yurtimizning tarixiy maskanlari va ziyoratgohlarini yanada obodonlashtirish orqali esa katta savobga erishish mumkin. Shuning bilan birgalikda mamlakatimizda ichki turizmni rivojlantirishga xizmat qiladi. Aynan shu maqsadlar ila bugungi kunda Qoraqalpog'iston Respublikasining Beruniy tumani hududida joylashgan Sulton Uvays Koroniy ziyoratgohida obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Shu o'rinda aytib o'tish lozimki, ushbu Sulton Uvays Koroniy hazratlari ziyoratgohi nafaqat O'zbekistonda, balki xorijiy islom davlatlarida ham ma'lum va mashhur bo'lgan ziyoratgohlardan biri hisoblanadi. Sulton Uvays bobo maqbarasi qo'shni tuman aholisining eng sevimli joyi bo'lib yana qolmay, balki sayyohlik markazi hamdir. Ziyoratgohni bizdan keyingi avlodlarga obod va ko'rkam tarzda qoldirish barchamizning burchimizdir albatta. Shuni inobatga olgan holda bugungi kunda ziyoratgoh atrofini ko'kalamzorlashtirish, yo'llarni obodonlashtirish ishlari rejalashtirilib, ishlar boshlab yuborildi. Hozirda ziyoratgohning atrofini obodonlashtirish maqsadida archa va manzarali daraxtlar hamda mevali daraxtlar ko'chatlari mas'ul korxona tashkilot xodimlari tomonidan o'rnatilmoqda. Har bir tub daraxt va archa doimiy suv bilan oziqlantirilib turishi uchun har bir tub daraxtlarning yoniga alohida qilib maxsus suv quvurlari o'rnatilgan. Ma'lumki, masjid va ziyoratgohlar Allohning uyi hisoblanib, ushbu dargohlarni ta'mirlashga va obodonlashtirishga o'z hissasini qo'shgan kishiga qiyomatga qadar savobi yetib turadi. Bu haqda ziyoratgoh xodimi Hamidjon Atabayev shunday deydi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana biz Sulton Uvays Qaroniy hazratlarini ziyoratgohlarda turibmiz. Bu yerda obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda hamda ko'chatlarni o'tkazish ishlari olib borilmoqda. O'tgan yilgi 9 dekabr 2020 yilda chiqqan prezidentimizning qarorlariga muvofiq mana Beruniy tumanidagi Otabek Xudoybergenovich hokimimizni tashabbuslariga muvofiq mana igna bargli daraxtlar hamda boshqa bir ko'chatlar o'tkazilyapti. Mana siz ham mana shu ko'chatlarni o'tkazib, shu yerga o'z hissangizni qo'shsangizlar savob topasizlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan hadis muboraklar kelganki, kimda kim o'z hissasidan ko'chat o'tkazsa-ki, Alloh taolaga shu daraxtlarni sajda qilishligi, uni barglarini tasbih aytishliklari ham aytilgan. Hamda u inson o'tib ketgandan keyin ham o'sha daraxt o'zi nobud bo'lganigacha qadar unga savob yetishligi hamda bu dunyoda bitta ko'chat o'tkazsa-ki, u dunyoda o'ziga jannatdan ko'chat o'tkazishligi ma'lum bo'lganlar. Albatta, savob ishni har kim har kuni qilishi lozim. Chunki birgina savob ish orqali qanchadan qancha savobga erishish mumkin. Ziyoratgoh xodimi aytib o'tganidek, bir tup daraxt ekishning savobi shuncha bo'ladi. Endi o'ylab ko'raylikchi, boshqa barcha turdagi savob ishlarni amalga oshirish orqali qanchalik yuksaklikka erishish mumkin. Shunday ekan, ushbu amallarni bajarish orqali kelajagingiz uchun zamin yaratishdan chetda qolmang.